Mana bugungi hozirgi o'yinimiz darvozabon o'yini bo'ladi. Bunda bizga ikkita darvozabon o'quvchi kerak bo'ladi. Mana ikkita darvozabon o'quvchimiz va qolgan o'quvchilarimiz esa o'zlariga tegishli bo'lgan harflarni qo'llariga olgan holda aylana bo'lib doira shaklida aylanadi. Hozir darvozabonlarimizning qulog'iga men hozir ikkita so'zni aytib qo'ydim. Ular o'zlariga kerakli bo'lgan so'zdagi harflarni terishib oladi. Demak, o'quvchilar doira bo'lib aylanamiz. Ketdik, aylaning. Sekin aylanamiz. Aylanamiz. Darvozabonni oldiga boramiz. Sekin. O'zlariga kerakli bo'lgan harflarni yig'ishadi bular. Aylanamiz. Ana. Ikkinchi o'quvchimiz. Barakalla. Bu o'yin orqali o'quvchilardagi so'zni to'g'ri topish, ya'ni harflarni to'g'ri joylashtirish ko'nikmasi hosil bo'ladi. Ham jismoniy harakat, ham aqliy faoliyat bu turda o'yinda rivojlanadi. Ham bolalar harflarni qanday tartibda joylashganini topishadi. Barakalla, birinchi o'quvchimiz tayyor. Ikkinchi o'quvchimiz bo'la qoling. Sizniki tayyor bo'lmadi hali. Siz bitta harfingiz qolib ketyapti. Ikkinchi o'quvchimiz. Ona oldingiz. Bitta harfingiz. Ana, barakalla. Aylanishdan to'xtaymiz, o'quvchilar, bo'ldi. Aylanishdan to'xtaymiz. Ana, ikkita darvozabonimiz o'ziga tegishli bo'lgan harflarni yig'ib bo'ldi. Darvozabonimizga izlanamiz. Sizning qanaqa edi harfingiz, so'zingiz qanday edi? So'zingiz? Ona so'zi berilgan ekan, mana ona so'zi berilgan ekan, mana. O'quvchilar, birinchi darvozabonimizga ona so'zi berilgan ekan, to'g'ri yozilganmi? Qarang-chi. To'g'ri yozilganmi? To'g'ri yozilgan, ha? Ikkinchi o'quvchimiz, sizga qanday so'z berilgan edi? Assalommida. O'qing-chi. Assalommi? Sizga salom so'zi berilgan edi. Noto'g'ri.